Kiring. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Keling, ovsin, keling. Tuzukmisiz? Keling, nima xizmat? Shu desangiz, doktor, shu ovsinimni eri. Aha, shu ovsinim eri ertalab uyg'otibdi. Suv sepib hovliga, o'sha suvga sirg'alib burni bilan tushibdi-da. Mana endi mana shu ahvol. Shu nafas ololmay qiynalib hammamizni qon qildi. Assalomu alaykum, doktor. Keldingizmi, ovsin? Ovsin, kechqurun, yaxshimisiz? Anaqa ertalab bularni erlarichi tomga somonga chiqqan ekanlar. Somonni tashiyman deb o'zlarini tashlab yuboribdilar. Shunaqa bo'lib qoldi. Voy Xudo. Xullas, doktor, shu ovsinimni nafas yo'llari siqilib, qiynab yotibdi. Yana kamiga kechqurun qurraga motalli. Shularni to'g'irlab bering, iltimos. Bo'ldi, albatta yordam beramiz. Agar formasini to'g'irlab, chiroyli qilaman desangiz, u pulligi hisoblanadi. Agar shu nafas yo'llarini ochib, nafas olishni yaxshilayman desangiz, u mutlaqo tekin. Tekin? Bilasizmi o'zi? Bu operatsiya kamida 10 million turadi-ku. Yo'q. Xurra otmayapti. Burnidan nafas olyapti. Qani, yaxshi keldinglarmi? Turing, turing, ovsin. Turing, turing. Keldilar, keldilar. Qalaysiz, ahvolingiz yaxshimi? Doktor, judayam yaxshi. Nafas yo'llarim ochilib ketdi. Boshim ham og'rimayapti. Xurragam otmayapman. Dunyoni boshqa hid bilan hidlayapman, doktor. Ovsin, sezdingizmi? Burni formasi ham o'zgarib, chiroyli bo'lib qolibdi. Sizdan ham chiroyli bo'lib ketibdi. Yo'q, unchalik emas-ku. May qarang. Ichini operatsiya qilish tekin bo'lganda bir kalta gap kelmaymizmi? Mayli, lekin erlarimiz mo'ljalli burunga olalarmikin? Doktor, shu jahpag'i ham operatsiya qilmaysizlarmi? Mana shu ikkita ovsinimni chakagini yopib bering.